Salom do'stlar. Dunyoda har kuni turli xil hodisa va voqealar sodir bo'ladi va kutilmaganda ulardan ba'zilari kameraga yozib olinadi. Aynan bugungi dasturimiz tasodifan kameraga tushib qolgan ajoyib videolar haqida bo'ladi. Ha, aytgancha, videoni ko'rishdan oldin bir dona like bosishni unutmang. Xonimlar va janoblar, nahotki biz kutgan o'sha kun keldi. Demoqchi edim-u. Bu yigitning reaksiyasiga hattoki kiber sportsmenlar ham havas qilishadi. Unga shunchalik osonmi? Bilasizmi nega? Chunki u super kuchga ega. Buni ko'rib faqat birgina savol tug'iladi. U buni qanday qildi? Bunga shunchaki qoyil qolmasdan boshqa iloji yo'q. U shunchaki ikki mashina o'rtasidan osongina chiqishni xohladi, xalos. Hattoki Arnold Schwarzenegger hayratda. Mortal Kombat'dagi Scorpionning hayotdagi haqiqiysi. Bechara mushukni qarg'aning biri o'zi tomon jalb qilib, ikkinchisi esa uning yegulikini olib ketdi. Bu yigitning o'zi ham nima va qanday sodir bo'lganini tushunmay qoldi. Xonimlar va janoblar, shpagat malikasini kutib oling. Bu yigitning sobiq xotini uni tinch qo'ymaydiganga o'xshaydi. Bu qizning qobiliyatiga gap bo'lishi mumkin emas. To'g'rimi? Va shu vaqtning o'zida mening mahoratim. Shrekning hojatxonadan chiqib ketishi haqidagi afsonaviy holat haqiqiy hayotda yashirin kameraga tasvirga olindi. Hey, bu yerda nima qilyapsan? Qani tezroq jo'na bu yerdan. Har qanday hayvon bilan do'stlashish mumkin, hatto kitimsoq bilan. Yigit shunchaki qizning rasmini olishni xohladi. Ammo jag'iga yaxshigina zarba oldi. Nima deb o'ylaysiz? Arqonning narigi chetida kim bor? Bodybuildermi? Yoki Kapitan Amerikami? Bu odam sportdagi baland cho'qqilarni zabt etmoqchi bo'ldi, lekin afsus. Bu yigit ajoyib video tasvirga olmoqchi edi, lekin u bunchalik zo'r bo'ladi deb o'ylamagandi. Ushbu video roligimiz sizga yoqdi degan umiddamiz. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.